Soliq qo'mitasi tashabbusi bilan soliq madaniyati va bilimlarini yuksaltirishga qaratilgan targ'ibot tadbirlari va aksiyalar o'tkazilishi davom etmoqda. Navbatdagi Mening solig'im, yurtim iqboli loyihasi doirasidagi aksiya Xorazm viloyati Urganch shahridagi savdo majmualaridan birida bo'lib o'tdi. Soliqlarni o'z vaqtida to'lash bugungi kunda har bir fuqaro davlat taraqqiyotiga o'z hissasini qo'shishda muhim rol o'ynaydi. Mening solig'im, yurtim iqboli loyihasi aynan shuning uchun tashkil etilgan bo'lib, soliq to'lovchilarning huquq va majburiyatlarini ochiq-oydin tushuntirish, soliq bazasini kengaytirish orqali mamlakatning iqtisodiy barqarorligini ta'minlashga qaratilgan. Aksiyaning maqsadi nimada? O'sib kelayotgan yosh avlodning soliqlar borasidagi bilimlarini mustahkamlash. Endi mana shunday yangi bir metodlar, yangi bir formatda yoshlarning orasiga kirib boryapmizki, ularni soliq borasidagi bilimlari oshsin va albatta ular kelajakda ongli ravishda soliq to'laydigan bo'lsa, bu jamiyat rivoji uchun, mana shu xalqning turmush farovonligini yaxshilashda juda katta rol o'ynaydi. Qachonki soliqlar davlat byudjetiga o'z muddatda undiriladigan bo'lsa, yangi shaharlar, yangi ko'chalar, yangi binolar, qolaversa mana shunday ilm maskanlari barpo etiladi. Keksalarimiz o'zlarining pensiyalarini olishadi. Qolaversa xalqimiz o'sha nima deydi, ota-onalarimiz faoliyati davomida oylik maoshlarini vaqtida olishadi va hokazo hokazo. Endi soliqlar faqat davlat byudjetiga undirilishi uchun emas, ana shu soliqlar boshqa ko'rinishda bizga qaytib kelishimizni biz mohiyatdan yoshlarga tushuntirib berishimiz kerak. Ana shunda ma'lum natijaga erishamiz-da. Urganch shahridagi savdo majmualaridan birida bo'lib o'tgan aksiya doirasida fuqarolar orasida soliqlarni o'z vaqtida va to'liq to'lash, qonuniy imtiyozlar, soliq hisobotlarini yuritish qoidalari haqida keng targ'ibot olib borildi. Bu esa o'z navbatida davlat boshqaruvining shaffofligini oshirish va korrupsiyaga qarshi kurashda samarali vosita bo'lib xizmat qiladi. Mening solig'im, yurtim iqboli aksiyasida ishtirok etyapman. Biz yoshlar bugungi aksiyada juda ko'plab yangi ma'lumotlarga ega bo'ldik. Undan oldin ham men bir necha soliq musobaqalarida ishtirok etganman va respublikada faxrli o'rinlarni egallaganman. 2026-yilda soliq kodeksiga bir necha yangi o'zgarishlar kiritildi va bugun biz o'zimiz bilmagan yangi soliq haqidagi ma'lumotlarni bilib oldik. Yurtimizda bunday soliq to'g'risidagi aksiyalar o'tkazilayotgandan biz yoshlar juda xursandmiz. Shuningdek, aksiya davomida viktorina ham o'tkazilib, unda yashirin iqtisodiyot, xususan savdo tushumlarini yashirish, soliqdan qochish va norasmiy bandlikning salbiy oqibatlari hamda soliq imtiyozlari va yengilliklar, soliqlarning turlari va muddatlari xususidagi savollarga to'g'ri javob bergan fuqarolarga Xorazm viloyati soliq boshqarmasining maxsus sovg'alari ulashildi.